Namangan viloyatini Andijon viloyati bilan tutashtirib turuvchi 4P112R yo'nalishi Qoradaryo ko'prigini Namangan hududi. Assalomu alaykum hurmatli hamyurtlar, sizlar bilan Qiron Abduqodir Nizomov, blogerlar assotsiatsiyasi. Bugungi murojaatlar asosidagi namoyishimizni efirga chiqarmoqchimiz. Ya'ni hozir 4P112 yo'nalishda turibmiz. Andijon viloyatini Namangan viloyati bilan tutashtirib turuvchi Qora daryo ko'prigi. Bu juda ham muhim strategik ko'prik hisoblanadi, lekin bugungi hozirgi ayanchlik ahvoli haqida hozirga qisqacha ko'rsatamiz. Mana. Ko'prikning bu tarafini qaranglar. Hozir agar bu yerdan yuk mashina o'tsa, ko'prik vibratsiya berib qimirlaydi. Ko'prikning ustida turish ham juda ham xavfli. Ko'prikni ustida tirbandlik hosil bo'lganida mashinalar qatorma-qator bo'lib ketyapti. Aynan mana shu qatorlashgan vaqtda ko'prik ustiga me'yoridan oshsa yana yuk tushyapti. Hozir ko'prik u tarafiga o'tamiz. Mana hozir siz bu yerda yorug'ni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda yorug'dan bemalol pastga tushib chiqishingiz mumkin. Keling. Mana bu yerga bemalol pastga tushib chiqishingiz mumkin. Bu yerga hatto yuk mashinalarining balonlari ham bemalol tushib ketadi.